Ya Xudo girer. Ijtimoiy tarmoqlarda jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan, axloqqa zid xatti-harakatlar sodir qilgan bir guruh shaxslarning harakatlari keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida ushbu shaxslarning shaxsiga aniqlik kiritilib, holat 2025-yil 22-mart kuni tungi soat 1lar atrofida Samarqand tumani Qo'shtamg'ali mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Samarqand turistik markazi hududida sodir bo'lganligi aniqlandi. O'zlariga oldindan notanish bo'lgan shaxslar bilan o'zaro tortishib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan turli axloqqa zid harakatlar sodir etgan ushbu 10 nafar shaxsning 7 nafari voyaga yetmagan shaxslar ekanligi ma'lum bo'ldi. Ular bugun qilgan ishlaridan pushaymon bo'lmoqda. Do'stlarim bilan soat 11larga Samarqandga borib, bolalarni urib, tepib haqorat qildim. Qilgan ishimdan pushaymonman, iltimos meni kechiringlar. Butun O'zbekiston xalqidan uzr so'rayman. Urgan bolalarning ota-onasidan uzr so'rayman. Bu ishni boshqa qaytarmayman. Yoshlik qilib qo'ydim, o'rtoqlarimga qo'shilib meni kechiringizlar. Boshqa qaytarilmaydi. O'rtoqlarim bilan aylanishga chiqqandim. Keyin o'rtoqlarim ana Samarqand City'ga har xil o'zidan qiliqlar qilib, bolalarga gapirib, nima qildi? Men o'sha jarayonni videoga olgandim. Keyin o'rtoqlarim menga tasha dedi, men tasha berdim. Ular keyin boshqalarga tasha ijtimoiy tarmoqqa qo'ydi, men buni bilmasdim. Kechirim so'rayman. Iltimos kechiringlar. Mazkur qilmishlarni sodir etgan 3 nafar voyaga yetgan va 7 nafar o'smirning ota-onalari, ular tahsil olayotgan ta'lim muassasalari rahbarlari ishtirokida tanqidiy muhokama o'tkazilib, tushuntirish ishlari olib borildi hamda rasmiy ogohlantirildi. Holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib, to'plangan hujjatlar sud organlariga yuborildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand tumani sudida mazkur shaxslarning qilgan nomunosib xatti-harakatlariga qonuniy baho berildi. Unga asosan 3 nafar shaxsga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Voyaga yetmaganlarning ota-onalariga esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, tegishli tartibda ular jarimaga tortildi.